Assalomu alaykum, Atlant Fortuna korxonasining mijozlari. Korxonamiz bugun yana bir mijozlarga gazsiz suv ichimliklari quyish liniyasini qurib berdi. Siz ham ushbu sohada ish boshlamoqchimisiz? Unda bizning videomiz siz uchun. 1 soatda 800 ming litr suv quyish quvvatiga ega bo'lgan liniya, bakalashkalarni to'ldirish hajmi 250 mg'dan 1,5 mg'gacha. Idish turi aylana va to'rburchak shaklidagi PET bakalashkalarni tashkil qiladi. Yetkazib berish muddatimiz 4-5 oyni tashkil qiladi. Uskuna narxini telefon raqamlarimizga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Demak, endi liniya tarkibidagi uskunalar bilan tanishib chiqamiz. Birinchi qismda teskari osmos tizimi. Ushbu bosqichda siz suvni filtrlaysiz, ya'ni suv tarkibidagi virus, bakteriya tuzlarini va xlorlarni tozalanadi. Suv ta'mini yaxshilab olamiz. Teskari osmos texnologiyasidagi 5 bosqichli suv tozalash filtri. İşlab çıxarış quvvəti 1 saatdə 1000 litrini təşkil qıladı. Bunun bosqıçları ilə bir-bir tanışıb çıxamız. Birinci bosqıç mexanik filtr, filtrlovçi element, kvars qumu. İkinci bosqıç sorpsion filtr, filtrlovçi element, faul kömür. Üçüncü bosqıç su yumşatış filtri, filtrlovçi element, katyanit. Törtüncü bosqıç nazik tozalayış filtri, filtrlovçi element, 5 mikronlik kartriş. 5-chi bosqichda esa teskari osmos tizimi, filtrlovchi element, osmos membranlarini tashkil qiladi. 2-chi qismda siz ultrafiolet lampa, ya'ni nurli dezinfeksiyalash uskunasi, quvvati 1,5 ml soatni tashkil qiladi. 'Lar ishlab chiqarish uchun yuqori bosimli havo kompressori ham kerak bo'ladi. Kompressorning ishchi quvvati 1200 litr minutni tashkil qiladi. Atmosferasi 30 ga teng. Keyingi bosqichda bakalashkalarni qolipni sotib olamiz. Qolip 0,5 litrdan 1,5 litrgacha bo'lgan qoliplarni olishimiz yetarli. 3-chi qismda gazli va gazsiz ichimliklarni quyish va qadoqlash. Gazli va gazsiz ichimliklarni quyish mashinasi. DF883 rusumli asosiy mashina chayish, quyish va qopqoq yopish vazifasini bajaradi. Bo'sh bakalashkalarni uzatuvchi havo konveynori 1 donani tashkil qiladi. Tayyor mahsulotni qabul qilish konveynori ham mavjud albatta. Qopqoq uzatish mashinasi 1 dona. Turli o'lchamdagi bakalashkalarni quyish uchun ehtiyoj qismlar to'plami 1 dona. Light checker, idishlarga qo'yilgan suv tozaligini tekshirish uskunasi 1 dona. Üçüncü bosqichda azonator, suvni uzoq muddatli dezinfeksiyalash va kislorod bilan boyitish uskunasi. Quvvati 3 gram soatni tashkil qiladi. İkinci qismda yarim avtomat bakalashka shishirish mashinasi. Yarim avtomatik bakalashka shishirish mashinasi ish diapazoni 0,1 litrdan 2 litrgacha tashkil qiladi. Bu uskunaning tarkibida kapsullarni qizdirish pechi 1 dona, qizdirilgan kapsulani shirish mashinasi 1 donani tashkil qiladi. Yarim avtomat termostatni etiketka yopishtirish uskunasi. Yarim avtomat qadoqlash mashinasi. Konveyner to'plami 6 metr. Kompressor 600 litr minut 12 barlik. You better go take it. Always they need a new replacement.
now, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. Liniya faoliyati uchun zarur bo'lgan suv idishlari, suv quvurlari to'plami, kanalizatsiya quvurlari to'plami, yuqori va past bosimli havo harakatlanadigan havo quvurlari to'plami, turli kuchlanishdan elektr toki liniyalari narxi, uskunalar narxiga qo'shilmagan. Bularni o'rnatish mijoz tomonidan amalga oshiriladi.